Uyingizga darvoza qidiryapsizmi? Unda biz sizlarga sifatli, hamyonbop va zamonaviy turdagi Namangan darvozalarini tavsiya qilamiz. O'lcham va dizaynlar sizni xohishingizga qarab bo'ladi. Narxlari 1 metr kvadrat uchun 500 mingdan 2 million so'mgacha. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish va o'rnatish mutlaqo bepul. Murojaat uchun quyidagi raqamga bog'lanishingiz mumkin. Namangan darvozalari, ishonchingiz garovi. Assalomu alaykum, Reformus kanalining obunachilari va internet foydalanuvchilari. Biz boshladik. Tehron Moskvani xavfli sarguzashtga tortmoqda. Eron Yaman husiylariga zamonaviy rus raketalarini yetkazib berish bo'yicha muzokaralarda vositachilik qilmoqda deb xabar bermoqda Reuters manbasi. Bunday raketalar husiylarning arsenalini kuchaytirishga va Qizil dengizda tijorat va harbiy kemalarga aniqroq zarba berishga yordam beradi deb yozmoqda Haqqin As. Bunday do'stlar bilan sizga dushman ham kerak emas degan naql bejizga aytilmagan. Darhaqiqat bu holatda Tehron Moskvani o'ta xavfli sarguzashtga tortmoqda. Uni o'zining yamanlik ishonchli vakillarini zamonaviy qurollar bilan ta'minlashga ko'ndiryapti. Bundan eronliklar va husiylar foyda ko'radi, ammo Moskva barcha katta zarbalarni oladi. Gap Eronning Rossiyani zamonaviy qurollarini husiylarga o'tkazishga ko'ndirayotgan lobbi harakatlari haqida ketayotgan ayon bo'ladi va albatta hozircha Rossiya tomonining bu boradagi qarori yo'q. Bunday raketalar husiylar arsenalini mustahkamlashga yordam berishi va Qizil dengizdagi tijorat va harbiy kemalarini aniqroq nishonga olishi aniq. R-800 husiylar hozirgacha ishlatgan kemalarga qarshi ballistik va qanotli raketalardan ancha kuchli tizimdir. Bundan tashqari ularning parvoz masofasi 300 kilometrni tashkil etadi va ularning konstruktiv xususiyatlari nafaqat yerusti nishonlarini, balki yerdagi nishonlarini ham urish imkonini beradi. Bu esa husiylar hududi har fursatda o'zlarida bo'lgan barcha narsalar bilan o't ochadigan Saudiya Arabistoni uchun qo'shimcha jiddiy xavf tug'diradi. Eronga nima uchun bu kerakligi aniq. Husiylarni kuchaytirish nafaqat husiylarning raketa salohiyatini kuchaytirish, balki sifat jihatidan boshqa darajaga olib chiqish orqali G'arb va Isroilga bosimning kuchayishiga olib keladi, ammo bu Rossiyaga nima uchun kerakligi mutlaqo noma'lum. Qonxo'r Netanyahu armiyaga Hizbullohga qarshi bor kuch bilan harakat qilishni buyurdi. Isroil hukumati rahbari qonxo'r Benyamin Netanyahu mamlakat armiyasiga Libanning Hizbulloh harakatiga qarshi o'ziga taqdim etilgan rejalarga muvofiq to'liq kuch bilan harakat qilishni buyurdi. Bu haqda Jerusalem Post xabar bermoqda. Nashrning yozishicha, shu tariqa Isroil hukumati Hizbulloh bilan sulh bo'yicha muzokaralar olib borilayotgani haqidagi xabarlarni ham rad etgan. O't ochishni to'xtatish haqidagi xabar haqiqatga to'g'ri kelmaydi. Bosh vazir hatto AQSh hamda Fransiya sulh taklifiga javob bermagan ham, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha, G'azo sektoridagi janglar urushning barcha maqsadlariga erishilgunga qadar davom etadi. Isroil armiyasi shimol o'qlari operatsiyasini o'tkazmoqda. Unda harbiy havo kuchlari Livanning turli hududlaridagi Hizbulloh nishonlariga katta zarbalar bermoqda. Bundan tashqari, Isroil kuchlari Livanning poytaxt shahri Bayrutga ham maqsadli zarbalar uyushtirgan. Bu zarbalar oqibatida Hizbulloh harakatining yuqori martabali qo'mondonlari yo'q qilinmoqda. Shuningdek, Isroil harbiylarining Livanda quruqlikdagi operatsiyaga tayyorgarlik ko'rayotgani haqidagi bayonotlari fonida ikki taraf o'rtasidagi keskinlik yanada kuchaymoqda. Isroil armiyasi Livanga quruqlikdan hujum qilishni rejalashtirmoqda. Isroil armiyasi Livanga ehtimoliy quruqlik hujumi oldidan zaxiradagi askarlardan iborat 2 brigadani mamlakat shimoliga ko'chirishga qaror qildi, deya xabar bermoqda Anadolu agentligi. Isroil armiyasi ma'lumotlariga ko'ra, vaziyatni baholagandan so'ng tezkor vazifalarni bajarish uchun Isroil shimoliga zaxiradagi harbiy xizmatchilardan iborat 2 brigada chaqirilgan. Bunday harakat Hizbullohga qarshi kurashni davom ettirish va ko'chirilgan isroilliklarni o'z uylariga qaytarish uchun zarur shart-sharoitlarni yaratadi, deya ma'lum qildi armiya. E'tiborlisi, mazkur qaror Isroilning Livanga quruqlikdan hujum qilishi ehtimoli faol muhokamalar markazida turgan bir paytda qabul qilingan. Avvalroq Isroil armiyasining shimoliy qo'mondonligi qo'mondoni Ori Gordon armiya Hizbulloh bilan to'qnashuvlarning yangi bosqichiga kirganini aytib, Livanga quruqlikdan ehtimoliy hujumga tayyor bo'lishga chaqirgan edi. Shu tariqa Isroilning 23 sentyabrdan beri Livanga uyushtirayotgan hujumlari qurbonlari soni 609 kishiga yetdi. Bosqinchi Isroil Livanni ham bosib olmoqchi. Isroil tashqi ishlar vaziri Isroil Kats Livanda o't ochishni to'xtatish bo'yicha takliflarini AQSh va Fransiya diplomatik yo'l bilan hal qilish uchun urushni 21 kunga to'xtatishga chaqirganidan keyin rad etdi. Shimolda sulh bo'lmaydi. Biz g'alaba qozonguncha va shimol aholisi o'z uylariga eson-omon qaytgunicha bor kuchimiz bilan kurashda davom etamiz, dedi u. Avvalroq Isroil bosh vaziri qonxo'r Benyamin Netanyahu harbiylarga jangni davom ettirishga ko'rsatma bergani va o't ochishni to'xtatish taklifiga hozircha javob bermaganini aytgandi. Bombalanayotgani G'azo. 356 kunning asosiy voqealari.
Isroil G'azo sektorida bosqinchilik va qirg'inbarot urushini boshlaganiga 356 kun bo'ldi. 24 soat davomida G'azo sektori, Yordan daryosining g'arbiy sohili hamda butun Yaqin Sharq hududida sodir bo'lgan asosiy voqealar. Bosqinchilar Rafah, Xon Yunus, Nuseyrat va Jabaliya lagerlariga hujum qildi. Urush boshlangandan buyon 41495 kishi shahid bo'ldi. G'arbiy sohilda bosqinchilar Jenin va Al-Halilga bostirib kirdi. Bosqinchilar Jeninga 60 birlik texnika jo'natgan. Al-Qassam brigadalari Rafah sharqida ishg'ol tanklari va transport vositalari kolonnasini portlatish bo'yicha noyob operatsiya o'tkazdi. Iroq qarshilik kuchlari 6 dron yordamida Aylat portiga hujum qildi. Hizbulloh 11 ta harbiy amaliyot o'tkazdi. Ulardan eng muhimi shimoliy mintaqani ta'minlovchi yirik o'q-dorilar omborining yo'q qilinishi bo'ldi. Yashavor. Isroilning Livandagi tinch aholi nishonlariga uyushtirgan hujumlarining 3-chi kunida bir kunda 72 kishi halok bo'ldi, 223 kishi yaralandi. Halok bo'lganlar orasida ayollar va bolalar ko'p. AQSh Kongressiga Isroilga ayrim turdagi qariyb 20 milliard dollarlik qurollarni sotishni taqiqlovchi rezolyutsiya loyihasi kiritildi. Dunyo bo'ylab G'azo va Livanda o't ochishni to'xtatishga chaqiruvchi namoyishlar bo'lib o'tmoqda. Video ostida o'z fikringizni qoldiring, haqorat qilmang. Reforma o'z voqealar rivojini yoritishda davom etadi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang. Kanalimizga obuna bo'lib, bizni kuzatishda davom eting. Salomat bo'ling.